Yo bolalar, hammaga salom, sizlar bilan yana Storm. Bugungi videomizda biz kallalar jangi o'tkazamiz. Agar videomiz yoqsa, bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar va kommentariyada o'z fikringlarni yozib qoldiringlar. Ya'ni bu videomizda kim yutdi va kimniki chiroyli va tuzoqlari eng zo'rligini yozib qoldiringlar. Unda videoni boshladik. Bolalar, hozir grim ham qo'shilyapti. Biz 3 kishilik qilamiz bugungi videoni. O'ng kallalar quramiz. Boshlang'ich shunaqa blokdan qurib olyapman, keyin skinimni to'ldiraman shunday qilib. Bolalar, agar bu animatsiya mod sizlarga ham kerak bo'lsa, videoga like bosib qo'yinglar. Bu bomba animatsiya mod, ko'ryapsizlar. Qurib, mani skinimni qurish biroz qiyinroq. Shuning uchun menga ko'proq vaqt ketsa kerak. Mana bolalar, bu yerni qilib bo'ldik. Mana yerdan eshikchasi bo'ladi. Eshikni olamiz. Короче, endi skinimizga ishni boshlaymiz. Olmos blok bilan, lapis blokdan foydalansam, oh, animatsiya удар. Bo'ldi, mana mani kallam o'xshamagan bo'lsa ham sal qiyinroq ekan, короче. O'xshatolmadim uncha, lekin mayli, uncha o'xshatolmagan bo'lsam ham bo'ladi degan umiddaman. Bu yerlarni to'ldiramiz. Mana bunaqa. Grim hali sen tugatmading. Bu yoq boshdi. Bosh qurishdim, bosh qurishib 20 yildan oshyapti. Balandroq gapir. Bosh qurishni oshiganiga 20 yildan oshib, 40-yil yetdim. Ha, demak, grim ananga o'tayotgan ekan, nima deydi? Tuzoqlarni qurishga. Azoban grimga o'xshagan yap-yashil skin olish kerak ekan deydi. Tuzoq qoldirsanglar, shunaqa qilinglar deb. Короче, biz survivalda kallalarimizni resurslarni topishga harakat qilamiz. Eng qiyini o'shanda grimga bo'ladi. Chunki lapisdan ko'p narsa yo'q. Jimita. Boshqalarni qo'ydan olmasin. Storm. Maslahat beraymi yo'qmi? Yo'q, kerak emas. Tushmagan ko'rasan. Hozir eshikni o'rtaga qilib, boshqacha rangdagi eshikdan qilishing kerak. Qanaqa? Tashladim. Aa. O mana. Rahmat, Grimjon. Grimeldo degan anavi bor edi lekin rostdan futbolist. Grimeldo edi. Sen Grimeldo. Endi kallamizni orqasini qilsak bo'ldi. Bo'ldi, mana biz kallamizni orqasini qilib bo'lyapmiz уже. Hozirgi videoga like bosishni unutmang. Xullas, mana. O'xshamagan bo'lsa ham. O'xshamagan bo'lsa ham. Agrim Bahodir biladimi? Mana bu biladimi? Ha? Boryapman. Grim keldi. Wow, zo'r chiqibdi. Ha. Tezroq ichini qurdingmi? Ichida ham bal berishadi albatta. 3, 4, 4, 3. Bunday, bunday. Mana night vision ham endi sen. Avval uni to'rtga bo'lib olamiz. Ha? Wool yonadi ya. Kallangga biror narsa bo'lib qolmadi. Wool yonadimi? Yonib ketdi. Aa, yonib. Endi nima bo'ladi? Grimga ras, Grimniki rasvo bo'ldi. Yildan oldin kallamas. O'zim uchun yangi maqola. Nima qilay topdim. Nima deganimni, afsuski, o'zim ham, hatto gapim ham tushunmadim. Sani gaping tushunadi. E, bilaman. Mani bu tuzuqlarni ko'rib "Vau" deyaverasizlar-da. Vau demasanglar ham. Vau. Shuncha ya'ni siz Avvalroq so'ragin shuning uchun-da, urib. Man, bilasizlar, parkur qilmasam turolmayman. Yaxshiyamki aytding, parkurga tayyorlanaman. Xohlaganingcha tayyorlan. Короче, ancha qiyin narsa qilyapmiz. Bular o'tolmaydi. Bolalar, mana ikkinchi tuzog'imiz, mana birinchi tuzog'imiz mana yerda parkur. Unday qilsak o'taverammikin? Shu narsaga javob topolmayman. Oh. Lekin o'tish kerak. Bolalar mana shu yerga, короче, tushadi. Mana yerga kelgandan keyin mana bolalar, mana biz uchinchi tuzoqni ham qurib bo'ldik. Endi to'rtinchi, ya'ni oxirgi anga o'tamiz. Bu yerda bos qo'yamiz. Bosish uchun joy yaratamiz. Mana bosish uchun joy. Endi biz bosimizni qo'yamiz. Bos o'zim bo'laymikin? Bolalar, mana shu yerda man AFKda yo'q, AFKda yo'q. Короче, mana yerdan tushadi. Tushadi. Tentak qilib uramiz. Bu yerdan bir uramiz, bu yerdan uramiz. Lekin dahshat bo'ladi. Bomba prям. Hech kim kutmagan tuzoq bo'lsa kerak manimcha. Glowstone qo'y. Nimaga? Dekorativniy. To'g'ri. Ana. Ichimdagini o'qiding. Grimi kimniki zo'r deb o'ylaysan? Albatta, men bilmayman. Bitgandan keyin hamma o'ylaslar ham, man ham baho berib, ham o'zimni boshim bilan yorib yuboraman. Mana bular hamma narsa tayyor. Endi epik jang bo'ladi. Короче, biz qaroqchi bo'lguncha kutib turamiz, bolalar. Qaroqchi bo'lgandan keyin esa epik jang bo'ladi. Epik emas, bepik. Короче, hozir chiqib turamiz. Bolalar, qaroqchi bo'lgandan keyin videoni yoqamiz va biz tekshirib chiqamiz. Короче, unda video stop. Bolalar, biza qaroqchinikidan o'tishni boshladik. Buni qaranglar, voy, dahshat chiqibdi. Hozir qaroqchinikidan o'tamiz. Короче, bizga shu berilar ekan. Bu vizitkamiz. Tez, tez shunday qilib chiqamiz. Tez, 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 tez. O'rtasiga tegmasa ochilmaydi. Zo'rroqdan ochish kerak buni. Tez anavi qilolmayman-da. Kirib qololmayman. Tegdi-ku. Tegdi-ku. Nima uchun bo'lmayapti hozir? Yana qilamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir yana Qor to'planyapti, kelyapti. Boshlayman. Shuncha qiyinchilik shartmidi? Mana proligim uchun yetib ketdim, ko'rdinglarmi? Qaroqchini og'zidan ketdi. Sen nimani gapiryapsan? Voy, tushib ketdim. Dastangni tortish esdan chiqmasin. Qaysi dastak? A, tushundim. Bo'lmasa o'tolmaysan. Ko'rdim, ko'rdim. Dastangni tortish esdan chiqmasin. Mana. Bo'ldi. Balandroq qil, ko'zlarim og'rib. Balandroq gapir. Qaroqchidan o'tding. Mana. Tushunding shekilli. Tushundim. Tushundim, bemalol tushundim. Ana, qaroq shunaqa normalniy deydi qara. Obsidianni qo'lda sindirishni deydi, qilmayman. Kichik. To'xta. Yo'q, hech narsa bo'lmadi. Baryer. Buloq sindirish mumkin. Bu qaroqchini xatosi edi shu yerda, lekin man tuzatdim, ha. Tepani o'ylamabman-da, tepani. Uf, xato ketyapti. Qizishyapman. Qizishib ketyapman. Shu yana bir olsak bo'lmaydi. Olmasak. Mana. Betni bosamiz. Oh, tushundim. Nima deb qolib ketding? Oldinroq aytish kerak edi. Masalan, yana ketdi. Qayerda edi u? A. Tarafga tushib ketmasin. To'xta. Bundan ham to'g'ri foydalanaman. Qaroqchi qiynovchi deb ataydi. Bo'ldi. Proligimni ko'ryapsanmi? Bola obunachilar, proligimni ko'ryapsizlarmi? Bunaqa tuzoqlardan o'tish uncha muncha emaslik. Shu yerda nima qilishni bildim. Sindirdimmi? Sabr qilib, ko'pini men sindirdim, oxirini sen sindirib berding. Mana bo'ldi. Endi Qo'lni urasanmi? Men qo'lni uraman deyman. Yo, ama. Past ochilib ketadi. Totem do'l bo'lsa, totem do'l. Totem do'l, past ochiladi. Past ochiladi. Birinchi plotga qo'lingni ushlashi kerak. Past ochilib ketadi. Past ochilib ketadi. Ha, past ochilib lavaga tushasan. Aytib qo'yapman-da. Ikkinchi, yana chiqaman. Elektr bilan firewall berganman-ku. Yana chiqishingga shu. Men hamma narsani o'ylab, sinab ko'rib qildim. Uf, tezroq. Totemni olishni unutma. Demak, mexanizm ishlamaydi. Men yaxshi yo'q. Qarang. Bola mana Dragon urgani keldi. Elektrdan uchaman qilsa kulib, bilganimcha kulaydim, kulganimcha o'ynadim. O'zi elektrga tushdi, kimdir gap. Oh. Yaxshi, fel damage uchun. Короче. Hozir. Dragonni shundoq ham uraveraman. Shundoq ham uraman bo'ldi. Dragon kelmadimi? Oh, totem saqlab qoldi. Totem. O'zingni ehtiyot qil, kravatni vaqt tutma. Bu qilich juda ko'p uron olish bilan mashg'ul. Dragon jonni shimirib yuborgan. Oh, hozir kamon qani? Kamon inventarda yo'q. Ma. Oh, tegdi dragonga. Ma, yana tegdi. Sakrab. Sakrab. Mazasini qochirmayman, o'ylaman dragon. O'ylagan narsalarimiz inventarda paydo bo'ladi, videosida juda Oh, yana tegdi. Ko'rdingmi kamoncha? Snayper bo'lib ketadi. Oh. Ur, ur, sakra, sakra. Narsa yo'q, narsa yo'q. Masalan, oh. Sakra, sakra. Omad. Oh, o'lib qoldim. Totemni olib yurish kerak edi. Yaxshi, yaxshi qilib. Lekin qanday o'tasan? Yarimta jon bo'lib qoldi, yarimta jon. Borlar, mana uni kiyib olamiz. O'zi va Totemni ikkinchi qo'lga olgan bo'lishi. Ana, yana. Enderman uryapti manimcha. Mana dragonni jon to'libdi yana borlar yana. Jon to'laveradi, kechgan. Tezroq gumdon qilish kerak, gumdon. Ajalingni ko'raman, Ender Dragon. O ketib qolma. Seni ajaling. Bolalar, obunachilar, hozir qaroqchi manikidan o'tadi. Hozir birinchi kirib olgandan keyin boshlaymiz. Boshlay tushdi. Qani do'stlar, boshladik. Короче, mana o'tdi. Birinchisidan o'tdi bolalar. Sen ayiqjon. Hozir endi ikkinchisiga qaraymiz. Ochamiz. Birinchi mana yoqqa boramiz. Keyin nima? Olmos. Cho'ksa, cho'ksa, cho'ksa. Mana yoqqa chiqamiz. O qaroqchi jo'ncha birinchi o'ylay. Bu yoqqa chiqamiz, keyin asalga sakraymiz. Shu. Keyin bu yerga sakra. Mana bu yerga. Bunaqa. Ha, shu yerga sakra. O'tdik. Молодцы. Slime, slime. Короче, endi o't. Obunachilar, ko'ringlar, buyoqqa. Ha. Yo'q. Obunachilar, buni chachchoq so'ranglar. G'ishtdan bo'lgan olg'an. O, молодцы. Eng yomon ko'rinadi. To'xta, sanduq, sanduq. Sakra. Yo'q, sandiqdan narsalarni hali olmaysan. Suvga sakra tangdagi. Suvga tushdim. Endi zinadan chiqasan. Emas, zinadan kumush, zinadan kumush. O'tsang bo'ladi, oson. Zinami narom. Ha, mana mana. Ha, ustiga chiqib-da, endi sakra. Ana shuni, ana shuni. Ha, endi sandiqdan narsalarni ol. Narsalarni olding? Olyapman. Endi hozir jangni boshlaymiz. Almazizdan sakrayman. Ha, sakra. Vacha. Endi pastga tush. Nimaga? Yana pastga tush. Vacha. Endi boshlandi. Ke. Verki, verki, verki. Ke. Oh, come on. Qilich va qilichim. Vacha, cha, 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 cha. Vacha. Stop, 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 stop. Stop. Stop, stop, stop. Oy. O'yinman, mazurman. Qo'llarim chochdi. Tutdim. Ikkita jon ko'p bo'lgandan keyin tutasan-da. Qahramonlar reaksiyani boshladim man. Bola birinchi nega o'tdi? Короче, grim qurgani bu. Chekkadan. Nima? O chekka. Chestni och. Ha? Ochib beruvdim, hech narsa yo'q. Ender chest ochdim. Yo'q, boshqa chest och. Ular nima? Bilmayman, u temir eshikni yo'lda bor-ku. Mana men hayron qolyapman. Qati bilan qurgan. Yo'lam yo'q. O'tgani yo'lam yo'q. Bu jim. To'xta. Ender chestda nimadir bor. Men his qilaman. Blok buzish mumkin emas. Mumkin, faqat to'la bloklar emas uncha. O'zim aytayim. Yo'q. Tarafdorlar to'layman. Yana san bir. O'chir! Storm, sanga lava kerak. To'g'riroq dastak. Dastakni qayerda ko'rding? Mana shularda Jim, ko'rgan. jim, jim. Jim o'tir, jim o'tir. Yaxshi, Yaxshilab qara. yaxshi. Yaxshilab o'zim qaraydi. Ender chestdadir. Yo'q, ender chestda yo'q. Jim, jim. Ender chest to'lami? Yo'q. Ender chest qo'ymasam ekan. Jim, jim. Jim, ender chest emas. Tag'i turgan. To'xta, orqaga qayt. Ah, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Endi esimga, Ikkitani esimga. eshikka hayron qoldim o'zi. Shu, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. IQsi ishlabdi, bolalar. Qachon ishlamagan? To'xta. To'g'ri, stol. To'xta, to'xta, to'xta. Solsin. Buni bunday qilamiz, bo'ldi. Yaxshilab Bunday qarang. qaraymiz. Nima bor bu yerda? To'xta. Yo'q, to'xta. To'xta, to'xta. Turginda. Ana bunday qilaylik. Tur. Orqamga. Eh, Qoch. bitta narsa g'ash bo'lib qoldi. Orqaga ko'rsatib o'tiribsan. Bitta narsa o'chib qolibdi. Nima uchib qolgan? Shunaqa qilib qo'ygandan. Bormi? Beshta. Uchishim kerakmi? Qanday uchasan? Uka, qanday uchasan? Trendlardagidek men uchaman deb sakrasan. Qo'limda Aa. nimadir bor. E? Yo'q, tikka qil, tikka qil buni, tikka qil. Blok qo'yish mumkin emas dedim shekilli. To'liq bo'lmagan bloklar bo'lsa bo'ladi desa. To'xta. O, молодцы. Buncha qorong'i. Nima qilay? Nima qilay? Ko'zing ko'r bo'lmasa yo'q ochiq. Aa. Aa. Juda qorong'i. Aytib qo'y, yaxshilab e'tibor ber. Slow falling. Aa. Sakrama. To'xta, Yaxshilab to'xta. e'tibor ber. Bu yerda yana nimadir bor. Jim, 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 jim. Slow falling bilan sakrab, stolni cho'rasan, keyin qutulasan. Bu yoqdan yiqilsang, oldinga yursang, slow fallingsan eng oxirgi blokka bor. Yana orqani. Noto'g'ri, noto'g'ri sakrash noto'g'ri. Qanday sakrash noto'g'ri bo'ladi? Nima? Nima qilay? Yaxshilab qara, bu yerda Amak. Hamma joy bitta blokdan, lekin bitta blok boshqacha. O'sha boshqacha blokni sindirishing kerak. Ametist. Ametist. Ko'zing ametist o'zim qo'ydim. Mana, mana, u ko'r, Jim, jim, jim. ko'r. Jim, jim, to'xta. Yo'qmi? E, Night vision yo'q, men qanday ko'raman? Kim senga night vision yo'q? Короче, night Xullas. vision. Sifatli chiqadi. Video ketyaptimi? Shu blokni buzishim kerakmi? Ha, nima? Bu obsidian-ku. Sabr kerak o'zim. Vay! O'zim ham yordam beraman. Slow falling bilan sakrash kerak, yapmak. Bas, men ham yordam beryapman. Kachat, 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 kachat. O'chib qoladi telefon. Mayli, sabr. Buni 3 minutda sindiriladi degan. Ikki kishi 1,5 minutda. Qishloqqa aldadi. Ha. Qishloqqa 1 daqiqada sinabdi. Qishloqqa yolg'onchi, ishonmayman. O'chichyapsan. Ha, nima qilyapsan? Qo'yaverapsan. Sindirmayapsan. Xususan qo'yaverapsan. Ikki kishimish. Voy ahmoq, shuni ham qo'yadim ya. Qo'ygan bilan. To'ppa to'g'ri, netherite blok qo'yishim kerak edi. Qorajoq qo'ysa yaxshi. Birinchi o'yla. Shosha tashla. To'xta, taxta ketar ekan. Sindiryaptim. 2000 years later. Nima qilay endi? Uchib chiq. Qara, biron nima borda. Nimadir ko'ryapsan? Ko'ryapman. O'sha ko'rayotgan narsang kerak. Lekin bu yerda chuqur o'ylama. Aa! Yo'q, unaqa qilma, unaqa qilma. Slow falling senga nima uchun kerak? Evet. Aa. Slow falling ichasan, borasan, ketasan. Slow falling. Uchib ketaveraman a shu tarafga. Slow falling. Ha. O'lib ketsang sanjum. Oh, молодцы. Sut ichaymi? Ichvor, ichvor, ichvor. Boshqa nima Sut qilasan? tanga davo. I, man nima qilay Night ekan? vision ham tanga davo bo'ldi. Ko'zing oyoq bo'lmasa eshik bor. Ha, keyinchi? Eshikdan kir. Qop qora xona bor. Ha? A, bu yerdan o'taman, bilaman. To'xta. Mana qo'lamiz. Bitta kravat oldi. Nimaga? Kerak bo'lib qoldi. Buni bosamiz. Qoch. Qanaqa bosib qo'yibdi? Menga birani yo'q. Qo'lda urishasan degan. Qo'lda urishaman. Bizlar pillagerlar paydo qilgan bo'lsa kerak. Ana. Lekin O'zi tushdi. o'zingiz kerakku. Manikilar bilan urishsak. Ha, kiryapti bugun. O'ldirdim. O'lsangiz. O'ldirdim. Tushdi, maslahat beradi. O'lishni ham maslahat beradi. Ha. Kimni aytyapsan? Qishloqqa. O'ldirdim. Nima mani uryapsan? O'zingnikilar o'zing javob ketdi. Qanday bilingan? Ha, baribir qo'rqaman. Yo'q, Bo'ldi, o'ldirdim, tugadi. nima ko'radi? Ko'ring, qo'lchaga o'xshasam. Grim durayotibman deyman. Bo'ldi. Короче, bolalar, Meni uryapti. Короче, bolalar, Grimnikidan o'tib bo'ldik. Bolalar, videomiz shu joyida tugaydi. Bizani kuzatib borganlaringiz uchun hammaga rahmat. Videoga bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Chunki biz tezroq shu o'yinni oxirigacha 10 ga bo'lishimiz kerak. Shuning uchun kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib va biz bitta challenge o'tkazyapmiz. Agar kim 100 ta komment yozsa, ya'ni xohlagan narsangizni yozib 100 ta komment yozsangiz, sizni keyingi videoda tekin reklama qilib beramiz. Unda hammaga xayr, sizlar bilan Storm bo'ldi va Qaroqchi va Green.